Alaykum. Yangi hayot, Chortoq mahallasi, Arida Indeks bozor. Mashinani ham bunaqalasi qo'ysanglar bo'ladi. Bu tomonga mashina qo'ysak bo'ladi. Uylarimiz bular sotilgan. Bular sotilgan. Juda odamlar ko'chib keladi. Mashinani bir tomondan qo'ysanglar ham bo'ladi. O'zimiz egalarimiz. Hech qanday o'rtada pastlik yo'q. Darvozaga kirganda darvozamizga Gentra, Cobalt, 33, Spark, Onix mashinalari sig'adi. Uyga kirganimizda o'ng qo'lda zalimiz. Qo'lda ishlashdan qurgan uylarimiz, huzurda qo'yib ishlamiz, orqasiga qo'shib. To'g'ri kirganimizda oshxonamiz. Oshxonamiz qo'lni to'pli pol qilingan. Bu domofonga tashlangan, bu avtomatniki. Bu yoq past sanuzilimiz. Bir mashina qo'ysa bo'ladi. Suv, gazni xudo xohlasa muammomiz yo'q. Ikkinchi etajga chiqishimizda ikkinchi etajga chiqamiz. Ikkinchi etajga chiqqanda hol bor. Bitta obzor olamiz buni. Kirganimizda bitta xonamiz bor buni. Tekstillar ham qo'ysanglar bo'ladi. To'pli polli qilingan hamma joyga. Endi to'g'risi xonaga o'tamiz. Mana yana bitta spalniya qilingan, orqada mini balkonchasi bilan. Bu yerga kiramiz. Radioski spalniyamiz bo'ladi. Variantni obzor olamiz. Потом натяжной потолок. Pishgan qishlar bilan toza uy. Bu yog'imiz mana. O'sha sandig'imiz bo'ladi. Hammasi qilib qo'yilgan. Avtomatlari, konditsionerga rozetkalar, televizorga tashalgan uy, hamma uyga televizorga zona tashkil etilgan rozetkalar bor. Rahmat.